Assalomu alaykum, azizlar, barchaga xayrli kun. Xudo xohlasa, sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz bilan, duolaringiz bilan yangi ofisimizni ishga tushirdik. Bu Jack Motors Toshkent Indeks hisoblanadi. Albatta, ushbu ofisimizda barcha Jack avtomobillari mavjud. Jack M3 deysizmi, Jack M4, Jack Sandre, RF8, GS8, Pickup T8, T9larimiz barchalari mavjud, azizlar. Albatta, bizada unutmang, sifatli, ishonchli kafolat mavjud. Har qanday holatda mashinalarimizga 3 yil 100 ming kilometr kafolat beriladi. Albatta, barcha mashinalarimizni bitta bitta обзор qilib, sizlarga yana bitta tanishtirib o'tamiz. Kanalimizni kuzatib borishda davom qiling, yaqinlaringizga ushbu videoni ulashib qo'ying. Albatta, azizlar, sizlarni ko'plab chegirma va bonuslar kutmoqda ushbu Jack Motors Toshkent Indeks avtosalonimizda. Bizada servislarimiz mavjud, запчасть bazalarimiz hammasi mavjud. Siz uchun nima qulaylik kerak bo'ladigan bo'lsa, barchasi mavjud, azizlar. O'zimizga tashrif buyuring, Jack Motors Indeksga tashrif buyuring. Albatta, mana shunday jaklarimizni albatta sohibiga aylaning. Gapimizga har qanday holatda javob beramiz, azizlar. Bemalol kelishingiz mumkin.